Butun dunyoni tashvishga solayotgan koronavirus infeksiyasi so'nggi paytlarda turli shtammlar ko'rinishlarida namoyon bo'lib, insonlar hayotini xavf ostida qoldirishda davom etmoqda. O'tgan oylar davomida kasallik tarqalishi yanada avj olib, yuqtirayotganlar soni orta boshladi. Shu sababdan yurtimizda karantin cheklovlari kuchaytirilib, umumiy ovqatlanish muassasalari, kafe va restoranlar, savdo shoxobchalarida xizmat ko'rsatish vaqtlari qisqartirildi. Shuningdek, konsert va tomoshalar kabi ommaviy tadbirlarni o'tkazish cheklandi. 2-avgust kuni tuman hududida karantin cheklovlariga amal qilinishi bo'yicha nazoratni ta'minlash maqsadida reyd tadbirlari o'tkazildi. Ushbu reyd tadbirlarida tuman ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektorlari va boshqa mas'ullari ishtirok etdilar. Tadbir davomida savdo majmualari, oziq-ovqat do'konlari kirish qismida niqobda bo'lish, tana haroratini o'lchash, qo'llarni antiseptik bilan zararsizlantirish amaliyotiga rioya etilishi, kafe va boshqa umumiy ovqatlanish obyektlarining belgilangan vaqtlarda umumiy sig'imining 50% dan ortiq bo'lmagan holatda faoliyat yuritilayotgani nazorat qilindi. Aytish joizki, shu yil 17-aprel kuni Bosh vazir Abdulla Oripov Respublika maxsus komissiyasining kengaytirilgan yig'ilishida O'zbekistonda 18-apreldan koronavirus tufayli joriy etilgan karantin cheklovlari kuchaytirilishi haqida ma'lum qilgan edi. Unga ko'ra, ichki ishlar, Milliy gvardiya, sanitariya-epidemiologiya xizmati, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlari mas'ullari tomonidan jamoat joylarida niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etish, qo'llarni antiseptik bilan zararsizlantirish tadbirlari nazoratini kuchaytirishi va qoidabuzarlarga nisbatan qat'iy javobgarlik choralari ko'rilishini, jarimalar solinishini ta'minlashi belgilab qo'yildi. Shunga ko'ra, tuman hududida o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida Mang'it shahri markazidagi umumiy ovqatlanish joylari, kafe va oziq-ovqat do'konlari nazoratdan o'tkazildi. O'zbekistonda jamoat joylarida niqobsiz yurish 2020-yilning mart oyidan boshlab taqiqlangan. Niqobsiz yurganlar jarimaga tortiladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasiga asosan vakolatli organning maxsus talablariga zid ravishda jamoat joylarida niqobsiz bo'lish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Joriy yilning 7 oyi davomida tuman hududida 460 nafar fuqarolar karantin qoidalarini buzganligi aniqlanib, ularning barchasi jarimaga tortildi. O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining shu yil 17-iyul kungi yig'ilishi bayonining ijrosini ta'minlash maqsadida o'tkazilgan mazkur reyd tadbirida tumandagi oshxona va kafelarda soat 20:00 dan keyin faoliyat yuritib turganlik holati tekshirildi. Tekshirishlar davomida ba'zi kafelar karantin qoidalariga rioya qilmasdan faoliyat yuritib turganligi aniqlanib, chora ko'rish uchun tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Shuningdek, tadbir davomida karantin cheklovlari va tartib qoidalariga rioya etish, o'zaro muloqotda oraliq masofa saqlash, tibbiy niqobda yurish tartibiga amal qilmaslik holatlarining javobgarligiga sabab bo'lishi haqida tushunchalar berildi. Tumanda koronavirus tarqalishining oldini olish maqsadida profilaktika inspektorlari tomonidan keng turdagi targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilmoqda. Karantin qoidalariga rioya qilmagan fuqarolarga qattiq choralar ko'rilmoqda. Joriy yilning 20-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'riqlash bosh boshqarmasini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, Milliy gvardiya qo'riqlash xizmati Milliy gvardiya qo'riqlash bosh boshqarmasi etib qayta tashkil etildi. Boshqarma mustaqil tarkibiy bo'linma sifatida o'z vakolatlari doirasida qo'riqlash xizmatlari uchun tushadigan mablag'lar hisobiga o'zini-o'zi mablag' bilan ta'minlash tamoyili asosida faoliyatini amalga oshiradi. Qoraqalpog'iston Respublikasi qo'riqlash boshqarmasi Amudaryo tumani qo'riqlash bo'limi shaxsiy tarkibida 57 nafar fuqaro xizmat qiladi. Xizmat vazifasini amalga oshirishda 4 xizmat mashinasidan foydalaniladi. Bo'lim xodimlari tomonidan tuman hududida tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumki, qo'riqlash boshqarmasiga davlat obyektlari o'ta muhim toifalangan va boshqa obyektlarni jismoniy va yuridik shaxslarning mol-mulkini qo'riqlashni tashkil etish, shuningdek davlat qo'riqlash tashkilotlari faoliyatini nazorat qilish sohasida davlat siyosatini amalga oshirish yuklatilgan.
Davlat va xo'jalik boshqaruvi organlari, ularning tarkibiga kiruvchi yuridik shaxslar, shuningdek byudjet tashkilotlari o'z obyektlarida ruxsat berish rejimini va mol-mulklarni qo'riqlashni ta'minlashda shartnoma asosida faqat Milliy gvardiyaning xizmatlaridan foydalanadi. Tuman qo'riqlash bo'limi texnik qo'riqlash markazi tomonidan shu kunga qadar 128 ta obyekt, 27 ta xonadon qo'riqlash signalizatsiyasi vositasi Pritok A tizimi orqali shartnoma asosida qo'riqlanib kelinmoqda. Integrallashgan ma'lumotlarni uzatuvchi Pritok A qurilmasi ko'p funksiyali bo'lib, ismli va shisha tolali aloqa tarmoqlarida ishlaydi. Qo'riqlash xizmatiga zamonaviy texnologiyalarning joriy qilinishi obyektlarni integrallashtirilgan qo'riqlash yong'in signalizatsiyasi vositalari hamda video kuzatuv moslamalari orqali qo'riqlash inson hayoti va sog'ligining xavfsizligini ta'minlash kabi imkoniyatlarni yaratmoqda. E'tiborlisi, telefon aloqasi mavjud bo'lmagan joylarda uyali aloqa kanallari orqali qo'riqlashni amalga oshirish qurilmasini modernizatsiyalash uchun talab etiladigan uskunalar, ya'ni sim-kartali chiplar o'rnatilmoqda. Ushbu xizmat turga fuqarolarning qiziqishi ortayotganini inobatga olib, qo'riqlash tartibi takomillashtirilmoqda. Xonadonga signalizatsiya tizimini o'rnatgach, u texnik qo'riqlash punktiga ulanadi. Punktda esa ratsiya, avtomashina, shaxsiy himoya vositalariga ega bo'lgan maxsus guruh navbatchilik qiladi. Ular tashvish xabari tushgan xonadonga 3-5 daqiqada yetib borib, muammoni zudlik bilan bartaraf etishadi. Qo'riqdagi obyektlar sonini ko'paytirish, fuqarolar xavfsizligi va tinchligini ta'minlash maqsadida bo'lim xodimlari tomonidan targ'ibot va tashviqot tadbirlari tashkil etilib kelinmoqda. Undan tashqari tungi vaqtlarda bemaqsad yurgan shaxslar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, ularda aniqlangan insonlarga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan o'tkir kesuvchi buyumlarni zararsizlantirish choralari ko'rilmoqda. Shuningdek, ommaviy tadbirlarda jamoat xavfsizligini ta'minlashda ishtirok etib, aholi gavjum joylarda jamoat tartibini saqlash, ayniqsa koronavirus pandemiyasi sababli joriy etilgan karantin talablariga rioya etilishini ta'minlashda huquq-tartibot organlariga ko'maklashib, jonbozlik ko'rsatishmoqda.